Assalomu alaykum. Mustaqillikning ilk yillarida lug'atimizga kirib kelgan migratsiya degan atama bugun hayotimizning ajralmas qismiga aylandi. Mehnat muhojirlarimiz dunyoning turli davlatlaridan jo'natayotgan mablag'lar byudjetimiz uchun moyday yoqayotgan bo'lsa, ayrim o'lkalarda ularga bo'layotgan munosabat haqiqiy bosh og'rig'iga aylangan. To'g'ri, keyingi vaqtlarda bu masalaga jiddiy e'tibor qaratila boshlandi. Mana masalan, kuni kecha mehnat migratsiyasi jarayonlarini takomillashtirishga oid farmon qabul qilindi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi rivojlangan davlatlarda 2,5 ming, hatto 6 ming dollargacha maosh to'lanadigan ish o'rinlarini taklif etyapti. Bularning bari yaxshi albatta, biroq dunyoda shunday davlat borki, chet elga ishchi jo'natish masalasida bizga o'xshab 30-35 yil emas, balki bir necha 100 yillik tajribaga ega. Tajriba almashish esa hech qachon ziyon qilmagan. Shu kunlarda Xitoyda xizmat safarida bo'lib turgan ekspertimiz Abduvali Soyib Nazarovning ma'lum qilishicha, garchi Xitoyda kambag'allikni qisqartirish va ish o'rinlari yaratish bo'yicha juda katta chora-tadbirlar amalga oshirilgan bo'lsa-da, hukumat xorijga mehnat muhojirlarini yuborishni siyosat darajasida qo'llab-quvvatlaydi. Bu birinchidan, ikkinchidan chet elga shunchaki qora ishchi bo'lib emas, balki yuqori haq to'lanadigan malakali mutaxassislarni yuborish lozim degan qoidaga qat'iy amal qilinadi. Ya'ni hukumat migrantlarni ham, migratsiya masalasini ham o'z holiga tashlab qo'ymagan. Xo'sh, bugungi kunda qancha xitoylik chet elda mehnat qilyapti va ular qaysi davlatlarni xush ko'radi? Xitoy manbalari berayotgan yoki Amerika Qo'shma Shtatlari manbalari bergan ma'lumotlarga qaraganda, olaylik 1979 yildan beri 60 milliondan ortiq xitoylik bugungi kunda xorij mamlakatlarida istiqomat qiladi. Xitoyliklar ko'pincha janubiy sharqiy Osiyo mamlakatlarini tanlashadi. Olaylik bu yerda Filippin deymizmi, Malayziya deymizmi, Tailand va shunga o'xshash yoki Janubiy Koreya, Yaponiya kabi mamlakatlar chiqishadi. Yoki bo'lmasam Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada, Buyuk Britaniya kabi yoki Germaniya, Fransiya shunga o'xshagan rivojlangan mamlakatlarda mehnat qilishadi. Yuksak texnologiyalarni o'zlashtira olish qobiliyati juda yaxshi, zehniyati juda yaxshi. Qolaversa ular kitob o'qishni juda yaxshi ko'rishadi, ta'limga alohida sarmoya kiritishni albatta qo'llab-quvvatlashadi. Shuning uchun bugungi kunda Xitoy mehnat muhojirlariga nisbatan dunyoda talab yuqori. Hatto mana hozirgi paytda Rossiya Federatsiyasi ham juda ko'plab o'sha mehnat muhojirlari faoliyat ko'rsatayotganini aytishimiz mumkin. Va albatta ko'pchilikni qiziqtiradigan savol, xitoyliklar o'z yurtiga qancha pul jo'natadi? Raqamlar har xil. Endi Xitoy statistika vazirligi ma'lumotlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mamlakatga xorijdan keladigan mablag'larning o'sha mehnat muhojirlari orqali keladigan mablag'larning hajmi bugungi kunda 200-300 milliard dollarni tashkil etadi. Va tabiiyki, raqamlar bundan ham yuqori bo'lishi mumkin. 300 milliard dollar bir qaraganda juda katta pul, ammo Xitoyning 17,5 trillionlik yalpi ichki mahsuloti uchun bu 2%ni ham tashkil etmaydi. Shu ma'noda Chin mamlakati mehnat muhojirlarining puliga ko'p ham bog'lanmagandek tuyulsa-da, bu pullar 100 minglagan odamlarni qashshoqlikdan chiqarishda juda qo'l kelmoqda. Hamma gap chet eldan vatanga yuborilayotgan mablag'dan qanday foydalanishda. Bizga o'xshab, bir kunlik to'y uchun sarflab yuborish ham mumkin. Shunda keyingi to'yga qadar yana mashaqqatli mehnatga sho'ng'iyveramiz. Hamma xo'rliklarga chidab 3-4 yil tinimsiz ishlasak, yana bir to'yning xarajati chiqib turibdi-da. Axir to'y qilishdan ortiq baxt bormi? Jiddiy aytganda esa, xitoyliklarchi, nahotki ular to'y qilmasa, unda shuncha pulni nimaga sarflashadi? Eng avvalo biznes ochishga harakat qiladi. Mablag'i yuborilgan mablag'lardan birinchi navbatda o'zini tiklab olish, ikkinchi navbatda biznes ochish yoki farzandlarini o'qitish uchun mablag' sarflaydi. Endi xitoyliklar ham to'y qilmaydimi? To'y qilish orzusi bor, mashina olish, uy joyli bo'lish orzusi ham bor bularda ham. Lekin ular ortiqcha sarf xarajatlar qilmaydi. Ya'ni
dünyadaki en tejamkor halklardan biri Xitoyliklar hisoblanadi. Buni xorijda ham e'tirof etishadi. Ortiqcha to'ylarda hasham, sarf xarajat, bizdagi o'sha obro' talashish maqsadida 1000 kishi yoki 1,5 ming kishi yoki 5 kishini chaqirib osh berish degan narsa yo'q. Yoki 40 qilaman, 20 qilaman, yoki har payshanba kuni falonchi odamni chaqirib yoki masjid ahlini chaqirib, qo'ni qo'shnilarni chaqirib yoki ko'pchilikni chaqirib men elga osh berishim kerak degan narsa yo'q. Bularning asosiy maqsadi og'ir kuniga qolsa ham, qora nonga kuni qolsa ham farzandlarini ta'lim olishga yo'naltiradi. Farzandining bilim olish uchun pulni hech qachon ayashmaydi. Lekin to'y tanoqdan yoki boshqadan tejamkorlikka yo'l qo'yishadi. Ya'ni mablag'larini keraksiz narsaga hech qachon sarflashmaydi. Biz bu yerda suhbatlashish asnosida ham odamlar bilan yoki o'sha guruhimizga boshchilik qilayotgan rasmiylar bilan ham uchrashuvlar chog'ida masalan suhbatda bo'ldik. Xitoy xalqi ortiqcha dabdababozlik, sarf-xarajatlarni yaxshi ko'rmaydi, ruhiylik bermaydi. Faqatgina bolam o'qsin, bolam ertaga bilim oladigan bo'lsa, kelajakda o'sha bizning avlodimiz masalan shu o'ziga to'q yashaydi, og'ir kun-kuni og'ir mehnatga qolmaydi, yaxshi turmush kechiradi degan qarashlarga ega. Xitoyliklar juda ahil xalq. Birontasi chet elga borib o'rnashib qolsa va oyoqqa turib ketsa, yaqinlarini yoniga chorlaydi. Hukumat esa o'z fuqarosi uchun u yerda munosib ish sharoiti yaratilishiga va munosib maosh to'lanishiga ishonch hosil qilsagina hujjatlarni rasmiylashtirib beradi. Shunga qaramay, suhbatdoshimiz bergan ma'lumotlarga ko'ra, har yili taxminan 100 ming nafar xitoyliklar xorijga noqonuniy chiqib ketishar ekan. Ko'pchiligi ish topa olmay yoxud o'zinikilardan ajrab qolgani uchun juda qiyin vaziyatga tushadi. Chunki o'sha o'lkalarda qonuniy mehnat qilayotgan xitoyliklar hujjatlari joyida bo'lmagan bunday shaxsni qaramog'iga olib, javobgar bo'lib qolish va daromaddan mosuvo bo'lishni istamaydi albatta. Ya'ni ahillik yaxshi, agar cho'ntakka ziyon yetkazmasa. Ochig'ini aytadigan bo'lsak, Xitoy uchun migrantlar yuboradigan mablag'dan ko'ra ham imkon qadar chetga ko'proq odam chiqarish muhim. Chin aholisi salkam 1,5 milliard ekani inobatga olinsa, bu siyosatni ham to'g'ri tushunish mumkin. 2006-yilda Xitoy Xalq Respublikasida yurtni rivojlantirishga xizmat qilaylik deb nomlangan dastur ishlab chiqilgan. Va mana shu dasturga binoan Xitoy Xalq Respublikasi o'zining xorijdagi mehnat muhojirlari faoliyatini qo'llab-quvvatlaydi. Qanday qilib? Birinchi navbatda mana shu bir makon bir yo'l loyihasi doirasida, tashabbuslari loyihasi doirasida xorijda o'zining firma va kompaniyalarini ochmoqda va mana shu kompaniyalariga mahalliy, ya'ni xitoylik ishchilarni yollash topshirig'ini bergan. Ya'ni kim bugungi kunda Xitoy aholisi dunyoning 180 ta mamlakatda ishlayapti va bir makon bir yo'l tashabbusi doirasida turli loyihalar, infrastrukturalarni tiklash ishlari olib borilyapti. Ko'priklar qurilyapti, temir yo'llar qurilyapti, avtomobil yo'llari qurilyapti va boshqa hokazo qanday bir loyihalar amalga oshirilayotgan bo'lsa, ularda albatta xitoylik ishchilar mavjudligini ko'rasiz. Ya'ni bugun xorijda qora mehnat qilayotgan xodim xitoylik juda kam uchraydi. Ko'cha chiqarayotgan yoki eng og'ir ishlarda. Bundan tashqari, ikkinchi navbatda Xitoy masalan turli mamlakatlarda qurilish, pudrat ishlarini olib boryapti va mana shu qurilishlarga ham o'zining ishchilarini yuboryapti. Darvoqa yodingizdami, Angren Pop temir yo'l tunneli qurilishida ham ko'plab xitoyliklar ishtirok etgan edi. Yuqori malakali injenerlardan to oddiy ishchilargacha o'z yurtdoshlarini jalb etishning oddiy namunasi. Shu o'rinda yana bir muhim jihatga e'tibor qaratish kerak. Nazarimizda Xitoy o'z mehnat muhojirlaridan maksimal foyda olishni yo'lga qo'ygan. Birinchidan, ular yuboradigan mablag' kambag'allikni kamaytirishga hissa qo'shmoqda. Ikkinchidan, o'z ishini ochgan bir nafar xitoylik ortidan qarindosh urug'larning ko'chib borayotgani aholi sonini kamaytirishga xizmat qiladi. Uchinchidan,
Mana shu uchinchi maqsadni aytishdan oldin unga erishish yo'llarini ko'rib chiqaylik. Xitoy xorijdagi vatandoshlarni qo'llab-quvvatlash uchun muntazam ravishda madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazadi. Xitoy tarixi, uning tashqi siyosat haqida ma'lumot tarqatuvchi ko'plab nodavlat notijorat tashkilotlari ishlayapti. 5000 dan ortiq gazeta va telekanallar tashkil etilgan. Maqsad esa jismonan yurtdan uzoqlashgan fuqarolarni ma'nan va ruhan vatan bilan bog'lab turish. Bunday bog'liqlik nima uchun kerak? Sodda qilib aytganda, chet elda yashash havosini olgan, endi nayinki o'zi, farzandlari ham ortga qaytmasligi aniq bo'lgan odamlarning Xitoyga qalban bog'liqligi davlatga manfaat beradimi? Berganda qandoq? Yuqorida sanab o'tilgan pul jo'natish, demografiya masalalaridan tashqari, Xitoy diasporalaridan ta'sir kuchi sifatida foydalanish mumkin. Ma'lumki, AQSh va Yevro ittifoq imkon topildi deguncha Xitoyning jig'iga tegishga harakat qiladi. Deylik, Tayvan masalasida. Mana shunday paytda o'sha mamlakatlarda o'z vatanini sevadigan xitoyliklar qanchalik ko'p bo'lsa, ular bilan hisoblashishga majbur bo'linadi. Bordi o'sha xitoyliklar fuqarolikka ham ega bo'lsa-chi? Endi hatto prezident saylovlarida ham ularning ovozi uchun kurash boshlanadi. Nomzodlar o'sha ovozga ega bo'lish maqsadida Xitoy bilan yaqinlik siyosatini yuritishga majbur bo'ladi. Bular oddiy haqiqatlar va mana shu oddiy haqiqatlarga erishish yo'lida Xitoy hukumatı tashqi siyosatda o'ta faol harakat qiladi. Bir vaqtlar jahon savdo tashkilotiga bejizga a'zo bo'lmaganligini isbotladi. Ya'ni o'sha jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lganidan keyin dunyoning boshqa mamlakatlari, ya'ni o'sha jahon savdo tashkilotiga a'zo mamlakatlar vakillari Xitoylik ishchilarning eksport qilinishi yoki ular tomonidan import qilinishiga hech qanday to'siq yaratmasligi lozim. Agar to'siq yaratadigan bo'lsa, bu Xitoy sudga berib albatta o'zining foydasiga hal qiladi hamma narsani. Shuning uchun mana shu imkoniyatdan juda yaxshi foydalandi. Bundan tashqari bugun qaysi mamlakat jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishga harakat qilayotgan bo'lsa, ular oldiga ham mana shu muzokaralarda mana shu talabni qo'yapti. Ya'ni bizning ishchilarimizni sizning mamlakatingizda mehnat migrant sifatida ishlashiga qarshilik ko'rsatmasligingiz kerak degan narsa. Va olaylik bir vaqtlar Rossiyaning jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lib kirishi chog'ida ham Rossiyaga nisbatan mana shunday talablar qo'ygan, Rossiya ham bunga ko'nishga majbur bo'lgan. Bugungi kunda biz yaxshi bilamiz. Uzoq Sharq regionida ko'proq xitoyliklar masalan shu savdo sohasi, xizmat ko'rsatish sohasi yoki yo'llar qurish, infrastruktura qurish va boshqa sohalarda bugungi kunda Rossiyada ya'ni Uzoq Sharqni egallab olgan desak ham bo'ladi. Yoki ular bugun borgan joylarda Chinatownlar tashkil qilishadi va mana shu Chinatownlar ya'ni xitoycha shaharlar degan ma'noni bildiradi va mana shu Chinatownlar orqali qiynalib qolgan xitoyliklarga yordam berish, ularni ish bilan ta'minlash harakat qilinadi. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, oilasini tebratish, ko'proq pul topish, karyera qilish yoki boshqa maqsadlarga erishish niyatida har yil 200 milliondan ortiq odam o'z yashash joyini tark etadi. Xitoy bu borada Hindiston va Meksikadan keyin 3-chi o'rinda turadi. Ekspertimizning ma'lumotlariga ko'ra, Xitoydan har yili 18 millionga yaqin mehnat muhojirlari chiqib ketar ekan. O'rtacha davlatning aholisi deyavering. Mamlakatga kirib kelayotgan investitsiya oqimining 3dan 2 qismi aynan shular hissasiga to'g'ri keladi. Ha, yuqorida aytilgandek, migratsiya masalasida bir necha yuz yillik tajribaga ega Xitoydan foydali taraflarni o'zlashtirish mumkin. Birinchidan, chet elga qora ishchilarni emas, malakali, til biladigan mutaxassislarni chiqarish. Ikkinchidan, ularning ming mashaqqat bilan topib jo'natayotgan pullarini to'y hasham uchun sochib yubormasdan farzandlar ta'limi uchun sarflash. Bularning bari pirovardida o'zimizda ish o'rinlarining ko'payishiga, yurtdoshlarimiz o'z vatanida, oilasi bag'rida bo'lishiga xizmat qilsa, ayni muddao bo'lar edi.